Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari va sigir ishqbozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida sotiladigan to'rbosh yemga tayyor boqma buqalar va bitta yakka sigirimiz bor. Shuni qo'ldan kelgancha tanishtirib beramiz. Bizga yordam beradi Islomjon ukamiz. Assalomu alaykum. Ramazon aka, kimsiz? Charchamaymiz. Obunachilar, kimsizlar? Charchamaymiz. Nima gaplar? Tinchmi? Ha, Ramazon aka, davoshga sekin. Bugun 5-chi sentyabr haftaning peshanba kuni, bu videoni 6 sentyabr haftaning juma kuni, Saidullaga ham juma kuni efirga uzatamiz. Shuning uchun bir kun oldin chiqadi. Bir kun oldin olinyapti, uyda aytib qo'ymasak. Kelaverasizlar, juma kuni efirga uzatiladi akalar. Manzil lokatsiyalar tashlab qo'yamiz yoki shu ukamizga aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Qaysindan boshlaymiz? Namanganga mana shu Qirg'izdan boshlayveramiz aka. Qirg'iziston. Qirg'iziston toza. Soni bitta qirg'iz, lekin ko'ziga nima qildi uni? Ko'zida oqi bor aka. Bashti tuzalib qoldi, og'zini jaydida qoldi, moshtoy qoldi aka. Suv deyapti, tuzalib qoldi aka. Davolab turilibdi. Ha, davolab turilibdi aka. O'shani. Bo'ylari aka. Nechta? Bo'ynidan o'lchasangiz, belidan o'lcha deydi, belidan o'lchasangiz, qonidan o'lcha deydi, oyog'idan o'lchang. Bo'ldi. 1-10. 1-10. Ramazon aka. Mo'ssasinasi yaxshi, mana shu ko'zida bitta ko'zida ozgina oqi bor, aybi shu aka. Ha, aybi shu. Ishtahasi zo'rmi eng asosi? Ishtahasi zo'r, Rahmatjon aka. Mana quruq somonni yeb turibdi aka. Xo'p, maqsad sotish aka, oldi qochdi gapi yo'q. 10 yarimga o'tib beraman aka. 10 million 500. 10 million 500 xayri bor aka. 10 million 500. 10 million 500 aka. Bu ko'ziga bir tenza anolar. Yo'q yo'q aka, dori qilib turibdi o'zi. Ozgina ana moshtoy qoldi o'zi ana. Moshtoy qoldi, kichkinagina qoldi aka. Tushungan odam olaveradi, to'g'risi. Tushunmagan odam olmaydi. Neyt o'tib ketilyapti aka. Bular 7-3 sog'lom. Ha, bular sog'lom aka. Sog'lom, yeb ichar. Bular olib borib o'tdi yemni bersangiz bo'ldi. Ha, yemni berilsa bo'ldi bular. Yem deb turdi. Ha, undan balandroq mo'jilda aka. Bular o'zimizni shvetlardan. O'zimizni jaydari shvetlardan. Chorbog'tiki aka. Xo'p, 16. 1.15, 16 chiqyapti. Bo'ldi. 1.15ga olishi bo'lsin Ahmadjon aka. Necha oylik bor? 1 yosh yetmagan-a? 1 yosh nari ber aka. Endi 1 yosh yetmagan aka. Mana shu narsa. Bunga necha pul aytamiz, so'ng? Ramazon aka, uchoviga bitta qilib aytib qo'yaylik aka. 1.15 dan uchoviga. Bo'ladigan qilib? Ha, bo'ladigan qilib aka. Oldi qochdi gap yo'q. Boshqasi yo'q. Mollar bir qator ko'rsatsangiz. Yeb ichari yaxshi, sog'lom. Ular chorbog'chi. Chorbog'chi aka. Qirg'iz emas, ana shu bir dona qirg'iz aka. Bu uchalasiga Rahmatjon aka, oldi qochdi gap yo'q. Maqsad sotish. 9.5 dan o'tib beraman aka. Uchov bir yerda bo'lsa. 9 million 500 mingdan o'tib beraman, chiroyli o'tib beraman. Tafovuti aka, bitta anashisida tafovut bo'ladi aka. Qancha? Ashini 9.5 ga beraveraman aka. Ash bitta o'zini 9.5 ga. Buni ikkalasini 200 mingdan o'tib beraman aka. 9 million 300 mingdan yetkazib yuborib beraman mashinani ikkalasini. 93 dan. 93 dan aka. 9 million 300 dan aka. Qani? Endi beyda aka, Rahmatjon aka, bitta sirimiz bor aka. Nima u? 5 litr yakka, bolasi yo'q, suti bor aka. Qisir. Qisir aka. Qisir. 5 litr suti bor, 4 litrga olishaveradi. Tishi bosqan aka. Tishi bosqan. Tishi bosqan. Bo'yni bitta. Ishtahasi yaxshi. Ishtahasi вообще zo'r aka. Qaq quruq somon deb turibdi aka. 4 litr dedingizmi? Biri 18. Biri 18 aka. Endi yemlagani yoki yengil ro'zg'or bo'lsa, ha, sog'ib, sovib ichgan. Qarang, buni qarang. Yuvosh aka mana. Voy, stol. Bu tarafdan. Bu tarafda. Mol teskari bor. Mol teskari. Ha, ash tarafda. Qarang. Mol teskari bor deb kepas. Suti ham o'ta qo'yuq aka. Вообще zo'r narsa. Yash bola ham sovuradi aka. Boshqa talab sog'ingchi. Yana aytmasin, bu tarafidan borsa. Qani? Ha, ko'ra. Sovg'a faqat hali molga teskari borsa. Teskari borsa nima qilib qo'yay ekan-da? Bo'ldi. Lekin yuvosh. Ular ham zo'r aka. Buni Rahmatjon aka, kelishtirib ayting. Kelishtirib aytaman aka. 7.5 ga ozmoz xayrini qilib beraman aka. Qancha? 7 million 500 ming xayri bor aka. Gap yo'q ana. Akalar, o'ta yengil bo'ldi. 7 million 500 mana. Sovg'ani ham ko'ring. Endi buni yem berib tursangiz, undan ko'p ham sut beradigan sigirga o'xshab turibdi. Mana puli yengil, o'ta yengil deganlar, mana o'ta yengillaridan. Buni endi kamini yana
kelishib olasizlar. Ha, kelishtirib beraman. Chip bosgan, chip bosgan. Chip bosgan. 5 ta tug'an, men 6 ta tug'anman, lekin 20 tagacha tug'uradi. Boqaman desangiz, bunga yemni berib, kunjarani berib o'qsangiz, yana sigir qilib boqsangiz, bo'laveradi, aka. Xo'p, optim bahosi qanaqa? Optim bahosi aka. Mash Novosti o'ziga ham yo'q, uni ham qo'shaveraymi? Novosti o'ziga aytib qo'yarlaringlar, aka. Qolardi, hammasini bitta qilib aytingchi. Shu shvet ham ichida ketsin jamani. Xo'p, 10 dedingizmi uni? 10.5 dedim. 10 million 500. Mana sonda 9 qancha dedingiz? 9.5. 9.5 93 dan aytdingiz. 93 dan. Ha, nechta? Ha, boring ana 98 dan berishsin. Ozmos ayriniqa beray. Mana shu 4 dan olsa 9 million 800 dan xayri bor aka Ozmos. Hisoblab ko'rmadingiz-a? Yo'q, ham taxmin urdim. Ha, adashib ketdingiz, qimmat aytib oldingiz. Xo'p, qancha deb aytib berasiz uni qo'ying? 100 ming, 200 ming, 300 ming qancha deb aytib berasiz har biridan? Har biridan 100 mingni o'tib beraman aka. 100 ming, 150 ming emas, 200 mingni o'tib beraman. Yo, 100 mingni o'tib berayin, o'zi ko'rdingiz, yengil qo'yyapman, oldi qochdi gap yo'q uni hali. 150 o'tib bering. Ha, bo'ldi, bo'ldi, 150 bor, bor aka. Akalar, mana dastavka qanday bo'lyapti? Qayerga? Dastavka Toshkentgacha bor, bir dona olasiz. Voha tomonlarga kelishilgan holatda aka. Bo'ldi, aka. Mana shu arg'amchi nuqtalari bilan yetib boradi aka. Nuqta arg'amchisi, xudo xolasa, juda qimmat narsa emas, lekin olinmaydi, shunday olib borib tashab kelinaveradi. Tashab kelinaveradi. Xo'p, ishlayotgan nomerlar 90 50 lik kodim bilan 552 81 96 ham jiniga. Telegram, WhatsApp bor. Telegram bor, WhatsApp bor. Telegram bor, aloqa chiqib olinadi. Bir dona olsangiz ham mol sotiladi. Aloqa chiqoring, xohlaganingizni kelishtirib, xudo xolasa. Like gumbullatchuvsin. Like bo'lsa mol orzulaveradi, bombalar kelaveradi. Majaraga. Like'lar bosib turinglar. Lekin mana shvetchani tavsiya qilib ketamiz akalar. Endi ko'zini ozgina mehr berib qarat olsangiz. Hozir sog'ligini, ko'z og'rib turgan uchun ana bo'lib turibdi, lekin ko'zini tuzatib olsangiz o'sib yaxshi bo'ladigan bu qo'yadigan. Yaxshi emasda, oyoqlarini ko'rib ketib ishlar. Toza qirg'iz oldi qochdi gap yo'q. Navbatga olib qo'ysalaring. Lekin asli holatida bo'lsa, agar sog'lom bo'lsa, aytgan pulga yaqinlashtirmaydi akalar. Mana shu tarafini hisobga olib qo'ysalaring, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.